Assalamu alaikum aziz tamoshabinlar. Bugun sizlarga Fikus Qora Shahzoda gulining parvarishi haqida kerakli ma'lumotlarni aytib o'taman. Fikus guli uchun qish kunlarida ertalabki quyosh va yorug' joy kerak. Kunlar isiganda esa ochiq havoga olib chiqiladi va to'g'ridan-to'g'ri quyoshdan himoya qilinadi. Fikus havo harorati va namligiga talabchan emas. Qış günlerde 16-25 gradusda yaxshi o'sadi. Undan harorat pastlasa stresga tushib qolishi mumkin. Sug'orilishi esa yoz oylarida tuprog'ini ustki qismi qurishiga qarab sug'oriladi. Qishda esa tuprog'ini barmoq bilan 3 santimetr kovlab ko'rib, keyin sug'oriladi. Yoz oylarida har kuni ertalab va kechki payt sprey qilinadi. Qishda esa xona haroratiga qarab sprey qilinadi. Oziqlantirilishi esa bahor, yoz va kuz fasllarida, qishda esa oziqa berilmaydi. Barigiga Kemiralux bilan sprey qilish juda foydali. Sut, pivo yoki banan bilan artilsa yanada sog'lom ko'rinishga ega bo'ladi. Tuproq tarkibi esa qum, begumus, xazon, aprilka, ozroq yer tuprog'i, vermikulit va perlit vositasi hisoblanadi. Fikus gulimiz katta fikus ko'proq oziqa olishi uchun tuprog'ini ustidan olib tashlang, ya'ni unumdoriga almashtirish lozim. Haroratini aytib o'tganimizdek, qishlik harorat +16 gradus bo'lishi kerak. Tuproqdagi namlik oshib ketmasligi lozim. Bunda pulverizator orqali suv sepish yaxshiroq. Yoz oylariga qaraganda kuz va qishda sovuqroq xonada kamroq sug'oriladi, chunki qishda rivojlanishi pasayadi. Tuproq namligi yuqori bo'lsa, ildiz chiriydi va kasallik kelib chiqishi mumkin. Fikusga yaxshi yorug'lik kerak. Yorug'lik yetishmasa, bariklari chiroyli rangini yo'qotadi. Qora shahzoda janub o'simligi bo'lganligi sababli qishda ham quyosh kerak bo'ladi. Kerakli yorug'likni ta'minlab bersangiz, gulingiz juda ham chiroyli o'sadi. Qishda yorug'lik yetishmasligidan bo'yi xunuk cho'zilib, shoxlari qiyshayib qolishi mumkin. Gulimizni sug'orish va tuprog'ini yumshatish tartibi haqida to'liq aytib o'taman. Fikusni to'g'ri sug'orishni o'rganish zarur. Fikus muntazam va o'rtacha sug'orishni yoqtiradi. Suv tindirilgan va yumshoq bo'lishi kerak. Harorati esa xona haroratidagi past bo'lmasligi lozim. Yozda haftasiga 2-3 marta sug'oriladi. Sentyabrdan asta-sekin kamaytirib boriladi. Qishda haftada 1-2 marta namlab tursangiz yetadi. Tuprog'ini kuzating, nam bo'lsa keyingi sug'orishni qoldiring. Tuproqni ko'rinishi quruq bo'lsagina suv beriladi. Fikus plastmassa tuvakda bo'lsa ham sug'oriladi. Sopol tuvakda esa suv tuprog'ini ustidan ham va tuvakni devorlardan ham bog'lanib chiqib o'sadi. Demak, sopol tuvakda sal ko'proq sug'oriladi. Tuprog'ini chopiq qilib turish lozim. Shunda ildiziga havo boradi va namlik tuvakda yig'ilib qolmaydi. Agar shu hol kuzatilsa, kasallikka chalinib, bariklari to'kilib ketishgacha ham olib kelishi mumkin. Gulga to'g'ri parvarish va e'tibor kerak. Gulni to'g'ri parvarish qilsangizgina gul yaxshi o'sadi. Sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan ma'lumotim shulardan iborat edi azizlar. Kanalga obuna bo'lib, like bosib qo'yingizlar. Keyingi videolarda ko'rishguncha, xayr, sog'omon bo'lingizlar.